Qadrdonlar, 2026-yil 19-yanvar. Azizlarga miqlar bilan sho'rpa narx-navolar оптом cha ukamiz oldiga keldik. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Abdullo, ishlar yaxshimi? Alaykum, yaxshi. Alaykum assalom. Aka. Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Tinchmisiz, uka? Qanaqa narsalaringiz bor, uka, endi? Miqlarimiz bor. Bor. 70 ming so'mdan 150 gacha. Ha, Uzuni soch teryapmiz mana. Ajratib ajratib. Bo'ldi. Cho'tki qilib. Ha, Mana Miqlar, ko'ryapsizmi? qayerda miqlar, uka, bu? Toshkent. Miqamiz Toshkent. Toshkent, cho'tki. Cho'tki. Biri oldi qora, biri oldidan boshlab 10 gacha Ha. 22 ming yarim ming so'm. 22 ming so'mdan. Ha, Simlarimiz bor, keyin mana ko'rib olasizlar. Simlar. 10 ming so'mdan simlarimiz. Kilosi. Ha, скидка bo'yicha. Скидка Kelaverasizlar, bo'yicha. mana nomidan keling. Bo'ldi. Ya'ni nimalaringiz bor, uka? Mana belchakkalarimiz bor. Bo'ldi, gap yo'q, uka. 2 mingdan 10 ming so'mgacha belchakkalarimiz bor. Do'konchilarga qanaqa maslahatlaringiz bor? Do'konchilar telefon qilsa, доставка lar bor? Bor, доставка larimiz bor, aka. Bo'ldi, gap yo'q. Ya'ni nimalaringiz bor? Kliplar Bor, ular ham Hamma bor. yo'qlar bor. Megamixlar, rodmanlarimiz ham bor, kelaverasiz. Bo'ldi, uka. Sog' bo'linglar, No. sizlar sevamiz.